Mana bu xabarni hozirgina oldik. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan bugun Germaniya Federativ Respublikasi federal prezidenti Frank-Valter Shtaynmayer rasmiy tashrif bilan mamlakatimizga keldi. Toshkent xalqaro aeroportida martabali mehmon sharafiga faxriy qorovul saf tortdi va Germaniya Federativ Respublikasi federal prezidenti Frank-Valter Shtaynmayer O'zbekiston hukumati a'zolari tomonidan kutib olindi. Tashrif dasturidan o'rin olgan asosiy tadbirlar ertaga bo'lib o'tadi. Muzokaralarda siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy, moliyaviy, texnik va madaniy gumanitar sohalardagi ikki tomonlama hamkorlikni kengaytirish istiqbollarini, shuningdek, O'zbekiston Yevropa ittifoqi formati doirasidagi aloqalar muhokama qilinadi. Xalqaro va mintaqaviy ahamiyatga molik dolzarb masalalar yuzasidan ham fikrlar almashiladi.